Nima deyapti? Yoningizda odamchi deyapti. U odam emas u. U ham кровать yetadi. Odam o'rnida ko'rmaysiz meni. Yana uvillayapti bu odam. Uvillamang, bo'pti, olaman. Two кровать, two есть? Menga uvillamasam endi xorlashib o'tibdi. Xurriyotmi? Man hurriyotimi kuyov. Uyqu berasizmi, yo'qmi? Og'zimga nima tiqdingiz? Aytmayman. Va unaqa odam diqqat qilmang, nima tiqdingiz? Ha, qo'lima tiqdim, boring, u koridorda uxlang, uxlatmayapsiz. Nima tashqarida uxlayman? Meni pulimga zangt qildingiz xona. Bering pulimni bo'lmasa. Baqirmang. Hozir Vyetnamda uraman, hech kim ajratmay, tanishingiz yo'q vaqti. Ey, sizdan yegan kunim, o'lgan kunim. Turing, solishamiz. Kuyov, qo'yib yuboring, tashqarida yotaman. Bang.